Talablarga binoan yuqorida bo'la aksiyasini e'lon qilamiz. 2025-yilning 15-martidan 30-noyabrigacha Vero Group mahsulotlarini xarid qiling va qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ling. Shartlari: bizning mahsulotlarimizni xarid qilganingizda siz har bir 500 ming so'mlik xarid uchun bitta bonus kartaga ega bo'lasiz. Bonus kartadagi himoya qatlamini o'chiring va promokodni Vero bonus bot orqali ro'yxatdan o'tkazing. To'planayotgan ballaringiz botdagi shaxsiy kabinetingizda aks etib boradi. Ballarni sovg'alarga almashtirish ikkita bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqich 2025-yilning 1-avgustidan 15-avgustigacha. Ikkinchi bosqichimiz esa 2025-yilning 1-dekabridan 15-dekabrigacha davom etadi. Birinchi bosqichda ishlatilmagan ballar ikkinchi bosqichga o'tadi. Aksiya yakuni bo'yicha har bir hududdan top 10 talikka kirgan ishtirokchilar o'rtasida super yutuqli o'yin ham bo'lib o'tadi.